sizlarni barchangizni tarixiy g'alaba bilan tabriklayman. Yana yurtimizni dunyoga tanitib, bayrog'ini yuqori ko'taramiz. Katta rahmat. Bizning g'alabamizni shunaqa kutib olganlaringiz bizga juda ham katta motivatsiya berdi. O'ylaymanki, prezidentimizga ishonchini yana ham oqlab, akalarimiz singari 2 karra olimpiada chempioni bo'laman. Rahmat. Olimpiyachilarimizning yutuqlari har bir yurtdoshimizning xursandchiligiga sabab bo'ldi. Bu olimpiadada 3 sportchimiz 2 karra olimpiya chempioni degan yuksak unvonga sazovor bo'ldi. Yuzim bosib yuzimga singlim bemonim. Temur malik orqasidan Sirdaryoga sakragan qizim desa osmonlarga qirob bo'lib uchganman. Ulug'imsan.